videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang agarda avvallari sayyoramiz aholisining katta qismi uxan qayerda joylashganini bilmagan bo'lsa hozirda u haqida hatto dazmoldan ham eshityapmiz axir aynan shu shahar xitoydagi koronavirusning o'chog'i bo'ldi dunyoni vahima bo'ldi. axir hech kim nimalarni kutish mumkin va nimalarga tayyor turish kerak ekanligini bilmaydi ham ushbu videoda biz sizlarga hozirda tarqalgan virus haqida qisqacha ma'lumot berishga harakat qilamiz va barcha farazlar va nazariyalar haqida o'rtoqlashamiz demak assalomu alaykum tomosha qilayotganingiz mo'jizaviy dunyo kanali kirib kelgan 2020 yil ajoyib tarzda boshlanmadi avvaliga butun dunyo amerika va eron o'rtasidagi to'polonni diqqat bilan kuzatdi va u katta mashtabdagi urushga aylanib ketishdan hamma xavotirda bo'ldi keyin esa butun dunyo tabiiy ofatlardan bir silkinib bo'ldi. avstraliyadagi yong'inlar suv toshqinlari va bo'ronlar turkiyadagi yer qimirlashlari filippinda vulqon otilishi afrikada esa chigirtkalar hosilni deyarli vayron qilishdi bir so'z bilan aytganda butun dunyo xavotir ostida biror bir dahshatli hodisani kutayotgandek edi va shunday ham bo'lib chiqdi shimoliy kalendar bo'yicha yangi yil kirib kelishi bilanoq barcha avvalgi balolar xuddi bog'da sayr qilishdek tuyulib qoldi dunyo epidemiya yoqasiga kelib qoldi va balo hech kim kutmagan joydan xitoydan kirib keldi ommaviy axborot vositalari koronavirus haqidagi ma'lumotlarni tarqata boshlaganda hamma odamlarning reaksiyasi har xil bo'ldi ba'zilar vahimaga tushib qolgan bo'lsa qolganlar bunga parvo ham qilmadi axir biz parranda grippi cho'cha gripp haqida eshitganmiz bizni Ebola virus bilan ham qo'rqitishgan bir so'z bilan aytganda odamzod kirib kelayotgan xavf xatardan ogoh bo'lishga o'rganib qolgan shu sababli bizni qo'rqitish unchalik ham oson ish emas biz ommaviy axborot vositalari ba'zida ataylab muammolarni bo'rtirib aytishni ham bilamiz lekin boshqa tomondan olib qarasak hukumat haqiqiy xatar kelganda bir necha bor jimlik saqlaganini ham bilamiz ushbu yangi hayot uchun xavfli virus qayerdan kirib keldi gapni bu umuman yangi emasligidan boshlaymiz xitoy olimlari koronavirus ustida 2018 yildan buyon ish olib borishadi endi esa ba'zi harbiylarning taxminlariga ko'ra virus laboratoriyadan tashqariga chiqib ketgan bu taxmin haqiqatga yaqinroq ko'rinadi chunki kasallik o'chog'i bo'lmish uxanda tajribalar o'tkazilgan virusologiya instituti mavjud biroq ushbu institut olimlari ular laboratoriyasidan virus chiqib ketganini to'liq rad etishmoqda bundan tashqari ular qo'rqmasdan bundan da dahshatli farazni aytishmoqda aslida virus bu biologik qurol bo'lib amerikaliklar uni xitoy xalqiga qarshi ishlatishgan koronavirus bu haqiqiy genosid ekanligiga ko'pchilik ishondi bunchalik baland bayonotlar qanchalik asosli ekanligini hozir aniq aytish qiyin lekin kim birinchi bo'lib kasal bo'lgani aniq birinchi kasallikka chalingan odam bu baliq bozoridan ko'rshapalak sotib olgan kishi bo'lgan uni pishirgan va poqqos tushirgan ha ha hayron bo'lmang xitoyliklarning ovqat tanovul qilishi qolganlarnikidan farq qiladi ularni baliq bozoridan bemalol ilon qurbaqa it mushuk deyarli barcha hayvonlarni sotib olish mumkin lekin aynan ko'rshapalakka koronavirus yuqqan edi uni yegan odam ham virusni yuqtirib oldi go'yoki yengil tortgandek bo'lgandek chunki siz bilan biz aniq ko'rshapalaklarni yemaymiz demak biz to'liq xavfsizlikdamiz yoki yo'qmi endi keling butun dunyo aholisini aynan nima xavotirga solganda va nima uchun koronavirus parranda cho'shqa gripidan va hatto ebola virusdan ham xavfliroq ekanligini aniqlashga urinib ko'ramiz gap shundaki yuqorida sanab o'tgan kasalliklardan hech biri havo tomchi yo'li bilan yuqmaydi ya'ni parranda grippi bilan faqatgina parrandalar bilan aloqa qilgan odamlar kasallangan parranda grippi odamdan odamga yuqqan holatlar kuzatilmagan ebola virusi esa faqatgina qondan yuqishi mumkin edi lekin havo tomchi yo'li bilan emas koronavirus bilan esa barchasi ancha murakkabroq birinchi kasallanganlar bu baliq bozorida ishlaydiganlarning oila a'zolari bo'lgan bundan tashqari kasallarning o'zlari yovvoyi hayvonlar bilan aloqa qilmagan demak ularga kasallikni ularning qarindoshlari yuqtirgan biz epidemiya o'chog'i uxan shahri ekanligini eshitganimizda ko'z oldimizga kichkinagina tinch osuvda shaharcha keladi lekin aslida u yerda o'n ikki millionta odam istiqomat qiladi va mantiqan o'ylab qarasak ularning har biri xavfli virus tashuvchisi bo'lishi mumkin inkubatsion davri taxminan o'n to'rt kunni tashkil etishini hisobga olsak kasallangan odam o'zi virus tarqatuvchi ekanligini bilmay aloqa qilgan barcha odamga kasallikni yuqtirishi mumkin holatni murakkablashtirgan yana bir narsa shunda bo'ldiki koronavirusning tarqalishi xitoy yangi yiliga to'g'ri kelib qoldi bu esa an'anaviy sayohat qilish vaqtidir 100 minglab xitoyliklar virus haqida ma'lumot paydo bo'lgunga qadar butun dunyo bo'ylab tarqab ketishga ulgurishgandi xitoy hukumati darhol ehtiyot choralarini ko'rdi va o'ta muhim sabab bo'lmasa uxandan chiqishni taqiqlab qo'ydi lekin juda kech bo'lganga o'xshaydi fransiyada koronavirus bilan kasallangan uchta holat kuzatildi virusni yuqtirgan odam uxandan qaytib kelgan va qarindoshlarini ham kasal qilishga ulgurgan avstraliyada esa uxandan kelgan xitoylik turist virus yuqtirib olgani kuzatilgan u bilan birga uchgan qancha odam kasallangan bo'lishi mumkinligini tasavvur qilish ham qo'rqinchli ularning barchasi hozirda virusni yana ham tarqatayotgan bo'lishi mumkin odamlar vahima xitoydan kelgan posilkalarni ham yoqishmoqda barcha xitoy internet do'konlarida sotish surati tushib ketgan lekin biz do'konlarimizdagi rastalarda aynan uxandan kelgan mahsulotlar bo'lishi mumkin ekanligini unutib qo'ymoqdamiz hozirda biz u yoki bu mahsulotdan qayerdan kelganini nazorat qila olmaymiz va zaharlangan buyumni uyimizga olib kelishimiz mumkin bo'lib qolmoqda ushbu faktlar barchani qo'rquvga solishi aniq axir hozirda hayot uchun xavfli virusga qarshi vaksina yo'q lekin uyimizga berkinib olib odamlardan qochishdan oldin keling raqamlarga murojaat qilib ko'ramiz agarda 4000 ta kasallangan odam bo'lsa ulardan 100 tasi olamdan ko'z yumdi bu esa hayot uchun xavfli virusdan 2.5% odam halok bo'ldi degani lekin oddiy grippdan yiliga 650 yuz ellik mingta odam halok bo'ladi bu sonlarga yaxshilab e'tibor bering lekin nimagadir bu bizni unchalik xavotirga solmayapti lekin biz koronavirus haqida eshitgan bo'lsak darhol qo'rquv his qilmoqdamiz ha unga qarshi vaksina yo'qligi <laughs> hammani qo'rqitadi <laughs> lekin boshqa griplarga qarshi ham emlanmaymiz-ku. boshqa viruslarga qarshi allaqachon vaksina o'ylab topishganiga qaramay biz darhol dorixonaga yugurmaymiz aksincha kasallik bizga yuqmasligiga umid qilamiz Bosh koronavirusga boshqacha qarashga bizni nima majbur <laughs> qilyapti <laughs> qator laboratoriyalar va birinchi o'rinda uxandagi virusologiya instituti yangi virusga qarshi vaksina izlab topishga tayyor ekanligini aytishdi işte, va darhol moliyalashtirildi balki virus aynan shu maqsadda ataylab laboratoriyadan chiqarib yuborilgandir albatta buni aniq ayta olmaymiz va ushbu farazni chetga surib qo'yish ham yaramaydi birgina bill Gatesning o'zi ushbu kasallikka qarshi kurash uchun 10 million dollar pul ajratdi ushbu pullar xitoy va afrikaga bo'lib berildi bu esa uchinchi dunyo mamlakatlari o'z vaqtida virusni aniqlashlariga yordam beradi axir biz uzoqdamizku nima uchun bizni ommaviy axborot vositalari ertalabdan kechgacha bizni xavfli virus bilan qo'rqitmoqda biz bu haqida tinmay yangiliklarda eshitayotganimiz kamlik qilayotgandek odamlar messenjerlarda ham vahimali xabarlar qabul qila boshladilar bunday jo'natmalar har xil bo'lishi mumkin lekin maqsad bitta odamlarni dahshatga solish sho'chka grippi tarqalgan holatni eslang odamlar dorixonalardan virusga qarshi barcha dori vositalarni talab ketishgan dori darmon biznesi o'shanda millionlab pul qilgan ushbu qish mdh davlatlarida ancha issiq keldi shu sababli odamlar gripp bilan kamroq og'rishdi shu o'rinda dorixonalarning daromadi keskin tushib ketdi xo'sh nima uchun ular vaziyatdan foydalanib odamlarga dahshat solmasliklari kerak xitoyda kelib chiqqan virus vahimasi ularga ayni muddao bo'lishi mumkin axir ma'lumki koronavirusdan immuniteti past odamlar halok bo'lgan xuddi qolgan griplar kabi ko'plab odamlar vahima ostida allaqachon dorixonaga yugurib borib oksilin mazi va virusga qarshi dori vositalarini olib qo'yishgan har ehtimolga qarshi lekin bir hafta oldin bu haqida hatto o'ylashmagan ham edilar albatta har doim ehtiyot chorasini ko'rib qo'ygan yaxshi hatto ki bundan kimdir foyda ko'rsa ham lekin vahima qilishga arziydimi albatta har qanday holatda ham vahima qilishning keragi yo'q lekin xabardor bo'lib turish zarar qilmaydi biz uchun plyus tomoni shundaki kasallik o'chog'i ancha uzoqda xitoy hukumati esa barcha ehtiyot choralarini ko'rmoqda xitoyliklar hamma joyda maxsus niqob taqib yurishmoqda dunyoning barcha aeroportlarigacha uchib kelganlarning tana temperaturasi o'lchanmoqda Agar u belgilangandan ortiq chiqsa kasal yo'lovchi va u bilan aloqa qilgan barcha to'liq tekshiruvga jo'natilmoqda xullas hozirda vahima qilishga hech qanday sabab yo'q lekin oddiy qoidalarga rioya qilish zarar qilmaydi qo'lingizni tez tez yuvib turing ko'proq vitamin C qabul qiling va ko'proq toza havoda sayr qiling ushbu oddiy narsalar har qanday holatda ham sizga foyda beradi axir oddiygina shamollash bilan ham hech kim og'rishni xohlamaydi bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi video yoqqan bo'lsa layk like, bosishni unutmang kanalimizga albatta obuna bo'ling xayr salomat bo'ling